Assalamu alaikum. Qarindoshlar, qanday ahvolinglar, yaxshimi? Tan saqliq kanalimga hoş geldinglar. Bugun ko'rayotganinglardek bizniki Shamshinur qarindishimizni taklif qildim. Endi ko'rayotgan qarindoshlar bilishi mumkin, birinchi oydan boshlab aktiv energiya taqayotgan qarindoshlarni oyda musim 2 oyda bir mushu chet el hayotidagi turmushlarni ancha-muncha deyish orqali o'zaro ruhiy sog'lomligimizga ozroq o'simi turtki bo'lib qolsa ajab emas degan maqsadga oldi boshladim. Shunlashqa hamda Assalomu alaykum, Shamshinur, qanday ahvolingiz, yaxshimi? Va alaykum assalom. Bizning doktorjon, qanday ahvolingiz? Rahmat, jangor qizcha. Sizmi hamda hali tunishliq bo'lib qoldingiz medialarda deymizmi, bir hisobda. O'sha O'rta Osiyodagi qarindoshlarni ziyorat qilish orqali naqmaydalar qilyapsiz. Shunchalik suyunimiz, shaxsan men bir suyunma. Rahmat. Qisqa tushuntirishdan boshlasak deb o'ylayman. Qani marhamat. Rahmat. Ekran oldidagi qarindoshlarga bizdan o'tliq salom. Men Shamshinur Abdurashid, Kanadaning Vancouver shahrida yashayman. Yurtim Cho'chakda boshlang'ich o'rta maktablarni tugatib, Maytag'da neft kasbida o'qib, qarimayda ishlab, ashadan, anikin Jeshu Yiming deb qo'yamdik, ashunday qilib 2006-yili yo'ldoshim bilan o'chaqda biz to'y qilib bo'lgan ekan, bolalarimiz yo'qdi, farzandimiz yo'qdi. Ishkaydan birga Jeshu Yiming qilib, mushu Vancouverga kelgan. Anandan keyin hozir bir qizimiz bor bo'ldi. Shu Vancouverga yashayapmiz. Yaxshi, shunday yaxshi qisqa tunishtirish berdingiz. Oilangiz to'g'risida. Mushu Kanadaga kelganda qancha yil bo'ldi shuningda? 2006 yilning 5-ida kelgan, shu bo'yicha hisoblasak 15 yil bo'ldi. Endi Sizning ovozingiz uzilib qoldi, Mehmetjon. Menga ekran men telefon kelib ketayotdi, shuni o'chirib borman. Ekran chiqmay qoldingiz? Telefon kirib qolsa, ishtaq ta'sir. Bo'ldi. Bizmi yangicha qo'g'andiki qarindoshlar to'g'ri tushundi, hozir to'g'ri tushunishdan boshqa amalimiz yo'q-ku. Bo'lsa qarindoshlar, men naq maydon qilyapman. YouTube'da, bo'lsa Facebook'ga, Instagram'ga taqib qo'yishinglarni umid qilamiz. Mening kanalimni muxlislar tan saqliq yoki Mehmetjon Qurbon deb bossanglar chiqadi. Bizniki bu Shamshinur qarindishimizning Shamshar kanalida desanglar chiqadi. Shunlashqa taqib qo'yishinglarni qaniyaqi mushu aktiv energiya deb qo'ymizmi bir hisobda aktiv hayotga bo'lgan ko'z qarashimiz nihoyat aniq ekan bir hisobda. Anandaki shu qarindoshlarni shu ziyorat qilyapsiz. Mushu chet el hayotida hamda shu qandaq mushu o'zingizning mushu jasurlik mushu hayotga bo'lgan ko'pincha deymiz-ku, qilmaymiz-ku. Ammo sizmi hamda siz bilan jiq mungdashmidim, ammo harakatingiz orqali bilyapman-da. Shunlashqa siz qandaq o'zingizning psixikasini tanishib keldingiz. Qandaq yo'llar bilan ko'pincha anglaymiz, psixikamiz tugishib ketdi, andaq deymiz. Ammo mushu sizniki yo'llaringiz orqali biroq qarindishimiz bo'lsa-mu foydalanib qolsa ajab emas deb o'ylayman. Rahmat. Menga hashtag yaxshi baholarni berib qilganingizga, men o'sha boshqa qarindoshlar bilan o'xshash, boshqalarga chet el hayotida qanday narsalar besim bo'lgan bo'lsa, menga shunday besim bo'ldi. Men endi bizning millatni bek tirishchan deb qarayman, chunki atrofimizdagilarning shunday tirmishib bizga ulgu bo'lgudek yashab kelayotganligini ko'rib kelyapman. Men endi asosiy o'zimga kuch qilganim tirishish, odamga o'zimizning ishonchimizni turg'izishda bek foydali qildik. Qaysi ishimizda o'zimizning ahvoliga qanday bir tirishchanlik ko'rsatish muvofiq kelsa, kuchimiz yetmaydigan emas, unda qilsak o'zimizni charchatib qo'ydik emas. Shu mening hozirgi ahvolimda men bunday ishni qila olay ekanman deb tirishib tursak, bu bir kuch bo'ldiki. Anandaki o'zimiz yaxshi ko'rgan ishni qilish.
Men keyfiyatimni ko'pinchisiga chiniqish orqali tanishib mangdim. Qandaq chiniqishga sharoitim yar bersa, shundaq chiniqib turdim. Jemlarga baramsam mangdim. Yuguraydigan yerler shundaq manzaralar chiroyli yerlarda yugurib baqdim. Bu siz doktor obdan tushunasiz. Teri bilan odamning psixikasini nachar qiladigan bir hormon chiqdiga, hormon qo'ymay. Shuning bilan ashuning to'g'riligiga o'zimni cho'nqir ishondim. Men bu chiniqishni 2010-yili başlagan, ondan keyin azroq shu oila shirkat açımız deb oila bo'yicha bir ish to'xtatib turdim. Ammidan muhim o'rin qo'ymasak tutolmay qolmasin deb. Ondan keyin o ishlar yo'liga tushib o'zining o'rnini topgandan keyin yana davomlashtirdim 2019-yildan boshlab. Ondan keyin Muşunun bilan chiniqish bilan tang rol o'ynab, meni kayfiyatimni yaxshi qildiganga bizning Uyg'ur millatimizning hech nimadan qilmayman. San'atimi cho'ng rol o'ynab kelyapti. O'zim san'atni bak suyman, jim o'tirib muzika anglayman, yuqori kayfiyatda naqsh aytgan san'atkorlarimizni o'zirlaman, ashuna qilib o'zimni tanishib qo'ydim. 60 kiloning o'ynab qo'ymadan, cho'chakni qizdirib o'ynab qo'ydi. 60 kilo kelib qolgan muzikalar chiqsa, u bek chiroyli bir harakat. Harakat, jangovar harakat kirdi ularmi. Bay deganimizda tar bilan. Bu tarni so'zlasak, men doktorchilik so'zlasiz 24 soat so'z o'tma. Tar bilan ochiq tar va bir xil shu siz degandek odam badanining hormoni tanishib, uniki odatda ko'pincha ilmiy maqolalarni ko'rdik. Yosh mashinaga o'xshashda xo'shallikqa yeshi bor, qayg'u yeshi bor degandek. Shunga o'xshab badanimingizdagi negativ tarlar chiqib kelsa, jinni bo'lib qolsizda. Shunga o'xshash o'zingizni tanishib, yaxshi hozirgacha aktivlik bilan hayotga noiti qizg'in pozitsiyada bo'lib ketyapsiz. Hamda shu Instagramlarda sizni ko'rib turyapmiz. Shunda asosan qatnashyapman-ku, hamda bas qatnashamay qolma. Haqiqatan shu bizning Uyg'ur madaniyatimizni usul naqshlarimizni saqlab qolish uchun chiqaryapsiz. Shuni ham bu jonlantirish uchun ko'p ishlar chiqaryapsiz. Masalan, oddiy samash Instagramda ko'proq qilyapsiz. Uni mush qarindoshlar Kanadadagilar ko'ryapti, boshqa yurtdagilar ko'ryapti. Shuni ham mush ishni sizga dastlabda qilishga turtki bo'lgan eng muhim ish nimadir? Mushni bir so'zlab bersangiz. Bununla turtki bo'lgan asosiy sabab yana shu mening san'atga bo'lgan ko'z qarashimniki, undan qolsa albatta sharoitning yer berishi, san'atga bo'lgan ko'z qarashim deb qarayman. Bizning oilamda men san'atkor oilasidan bo'lmaganim bilan san'at suyar, o'zimizning millatining san'atini, madaniyatini suyar bir oiladan kelib chiqqan. Andan keyin san'atning o'zimga qanchalik kuch, qanchalik tasalli bo'lganligini his qilgandan keyin balkim mendek qarindoshlarimiz bo'lsa, shular uchun bir foydali ish bo'lib qolsin, o'zim yaxshi ko'rdi ekanman, o'zim so'ydi ekanman, menga o'xshash ko'z qarashli bo'lganlar uchun bir xizmatim bo'lib qolsin. Unutmaydigan nurg'un isl san'atkorlarimiz bor ekan. San'atkorlarni tonish jarayonida balkim bir yangiliklar qalbimizga kelib, ilhom edib, kuch ilib o'zimizning bir yaxshi planlarni tuzishimizga foydali bo'lib qolar deb boshlab ketdim. Endi bu birinchidan millatimizning, xalqimizning sizga o'xshash Instagramga kirib, yaxshi fikrlar bilan qo'llovchilarning kuchidan bo'ldi. Undan keyin albatta oilamning, men bu xuddi mishatga bolalarimiz qaragandek er-ayol baravar, hammadan o'zining erkin yaxshi ko'rgan ishini qilib yashash kerak, bir-birimizning ko'z qarashiga hurmat qilish kerak degan shunday bir oilada cho'ng bo'lg'achqa o'zim yaxshi ko'rgan ishni qilishdan bek huzurliman. Yo'ldashim dal shunday bir oilaning bolasi bo'lg'achqa u yaxshi ko'rsan qilgin, men to'g'ri deb qarayman deb bolam ikkisi qo'llab vaqt ajratishimga ashuna qilib berdi. Undan keyin men taklif qilib san'at konsert o'tkazishga taklif qilgan san'atkorlarimizni cheksiz so'yinaman. Taklifimni yerda qo'ymay, qimmat bilib, qimmat vaqtlarini ajratib ashuna qilib berdi. Undan hozirgan
Halkımızmı, Uygurlarımızmı dünyanın her qaysı yerlerden inkaslarını bildirip durdu. Demek özüm eriştim, özüm muşta kılaycı degen nersege eriştim. Bek suyundim, cık adam boldu optan tonuydigan. Hazırgıça aş münasebetini çoğunqurlaştırıp davam qılıp kelyaptymı? Özüm en suyungüçünün birisi özüm hesapda. Hem de nayeti etraftakiler qo'llab quvvatlab albatta boyaginizdek shu qo'llash bo'lmasa atrofdagilarninki fikrlari bo'lmasa taraqqiyot bo'lmaydi-ku. Ammo erishdim deb to'xtab qolmasligingizni umid qilaman. Cho'qim bundan keyin taqimda cho'ng ishlarni qilsiz deb o'ylayman. Şu an hozir pandemik vaqti, pandemik ochilgandan keyin balki har planlaringiz bo'lishi mumkin. Sizni men dastlab tunublar shundoq tirishchanligingizni qo'l qo'ydim. Men sizning kasbingizni artist o'xshaydi deb o'ylab qolib ekanman. Siz nima iqtisod kasbi degan bu? Ben şu kichigimdan tortib tabibanga qiziqatdim. O'zimning tarbiya bo'yicha injenerlik vagonchi ishlaymiz. Ash kasbni qaramaydiki, sayr savdida. Poligon uchun shug'ullab 8 yil ishladim. Kasbim asl san'at bilan faqat munosabati yo'q. Shu, ko'pincha ashta o'ylaydik, sizni menda so'rag'anlar bo'ldi, voy artist bo'lganman burun deb shunaqa deganlar bo'ldi. Ammo tushuntirishlarni berdim degandek. Haqiqatan de o'zingiz yaxshi ko'rib qilayotgan ishni shunaqa oila bo'yicha qo'llash degan oson emas. Siz degandek oila degan er ayolniki, bolalarniki bir deymiz uyushmasida shunlashqa erlar ayolning xarakteri mangu o'xshamaydi. Shunlashqa bir-biriniki yaxshi ko'rgan ishlarni qo'llab qilib bersa, menimcha taraqqiyotmi shundoq yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Ham siz shu chetlarga chiqqanlar shu 2006dan tortib hozirgacha mana xil yillar bo'libdi. Ham shu sizning chet el hayotingizda sizga toza chet el hayotingizdagi tajribalardan yakunlagan, sizga ta'sir qilgan 3 yig'iz jumla yoki bo'lmasa aqliy so'z yoki bo'lmasa sizga sizni ilhomlantirgan so'z bo'lsa 3 yig'iz deb bera olasiz. Ben her günü ettiğinde gözümü içip Instagram'da okugan qarindoshlarımızın arasında şunday yaxshi sizga o'xshash aqliy so'zlarni chiqarib qarindoshlarimiz bor. Bek isil nereden tapqanda deb bitme ba'zanlarini o'qib. Endi men har kunlik ko'zimni ichib bilan eslaydiganim her gün onu en ahirgi bir kun deb yasha degan gapni shuncha ko'rdim. Açık gap bana bek kuch berdi. En ahirgi kunim bo'lsa qanday qildim degan vaqtda adamning qo'ldan kelganini qilgisi keldi ekanchi. To'g'ri. Aşı gap isim keldi. Hozir har kuni o'ylaydigan gap bo'lg'achqa boshqalar isimga kelmadi doktorjon. To'g'ri deysiz. Demisimi hamda shu chet elda uzun yil turib, hamda yangi chiqayotgan qarindoshlar bor. Eng oldi 2-3 yil deymizmi men keyin. Ham shu uzun yil yashab bundaq vaqtidami, naqsul qilgan bormi, bundaq vaqtida deydiganlar bor. Ammo hamma narsa o'z yo'lini manga yaxshi deb o'ylayman. Tushkunlik odamni xiyol qildirishdimi, hatto kallamizni ishlatishdanmi to'xtatuvchi bu mingimizniki funksiyasi ashtaqa ekan, o'rinlik qilgan sir o'rin qildirganda, uxlagan sir uyqusini keltirganga o'xshash. Shunlashqa so'zingiz haqiqatan meningcha bir emas xalq qarindoshlar ta'sir qiladi. O'ziga o'zi ashtaqa dappas atgan turiblam. Oxirgi kuni bo'lib qolsa, men qanday qilishim kerak deganni o'ziga o'zi savol qo'ysa, men tutib oldim, men gapingizni men anglagan, ammo siz orqali bevosita anglashimda men haqiqatan isil so'zga sizga ta'sir qilgan. Meni bir gap qistirib qo'ygim kelyapti şey. Endi siz bizni o'ylaydigan doktorimiz, men bu tarafingizga bek hurmat qilaman, salomatligimizga cho'nqur ko'ngil berib kelyapsiz. Rahmat. Endi mening deydiganim masalan Kanadada, masalan Kanada davlatini misol olsak, Kanada davlatiga bo'lgan mehr-muhabbatinglarni bundaq ifodalangan. Sizlar chiqib anda qilinglar, masalan Kanada deydi. Hukumat hech qanday xalqdan hech nimani talab qilmaydigan, xalq o'zining sevgisini o'zining xohlagan usuli bilan shuningda ham birinchidan u rost bo'ldi ekan, ikkinchidan ayt kuchli bo'ldi ekan, odam o'zi xohlab qilganlik uchun. To'g'ri. Shunlashqa men mush tarafni o'zimga doim mushuni chin tutayman kallamda. Men to'g'ri deb qaragan ishni cho'qim boshqalarni tashkillab, boshqalarga qilishga tashviq qilib,
qilmay boshqalarni shuning bilan o'lchab voy men palonchi ish deganda to'g'ri bo'lg'achqa men qilyapman boshqalar qilolmayotidi deb shu o'lcham qilib olib shu bo'yicha qarab unda qilmay ba'zilarning tilida bo'layotgan bilan ba'zilarning dilida bo'layotidi hech qaysini qilmaymiz hamma odamning o'zining millatiga bo'lgan sevgisi oilasiga bo'lgan sevgisiga o'xshash bor uni ifodalash usuli o'sha odamning o'zidagi sharoitga talantga o'zining qiziqishiga bog'liq bir xil usulda ko'rinadiga deb men shuni bilan hamma qarindoshlarimizning qilayotgan ishiga chaqsiz hurmat qildigan to'g'ri boshliqni ma to'g'rilab to'liqlabdi mani qildim mundaq ishga kelgachga mundaq qilib o'tibdi deb negativ qarash emas pozitiv qarashni mushu davlatga qarab o'rgandim desam bo'ldi. Bundan keyin biz ayollarning kayfiyatimizning yaxshi bo'lishi mushu bir oilaning kayfiyatini belgilab qo'ydigan narsaga. Biz o'tirib meni kayfiyatim yaxshi emas, bizning atrofdagi kishilar yaxshi bo'lmayotdi deb o'tirsam, menga qarab yo'ldoshim, bolam ash tarafga qarab mangsi bo'ldiki, nafratni vagan bilan hech qanday hal bo'lmaydi ekan. Birinchi o'ylab ash nafrat siz doktorsiz bilasiz, o'zimizni buzib qo'ydi ekan, o'zimizning eng chong badal to'lguchi ash nafratlanguvchining o'zi bo'ldi ekan. Shuni o'ylayman, biz sog'lom bo'lmasak boshqa nima ish qila olamiz? Millat uchun, vatan uchun emas, oilamiz uchunmi bir yuk asqosh u yoqda tursin, yukka aylanadi ekanmiz. Shunga hech qanday ish qo'limizdan kelmagan holatdami har birimiz o'zimizni sog'lom bo'lib ro'yjatdan sog'lom tutishimiz kerak. Men mushuni bo'lsam o'rinlay sog'lom bo'lgandan keyin boshqa yo'lni sursam bo'ladi-ku. Ro'y sog'lomlik bek muhimga o'zimiz bilib bilmay uchirdik bu bisimga hammalarning ifodalanishi har xil bo'lib ketdi. Shuning bilan men mushu usulni o'zim eng yaxshi ko'rganman, suyundigan narsa nima, men nimani qilsam xo'sh bo'laman deb savol qo'yib, qarasam shu san'atimizni men bek suymayman, chunki san'at bir odamning ichidagi hissiyoti bilan o'zining qimmatini topadigan narsaga, shunlashqa uningga men samimiy narsa deb qarayman san'atni. Yolg'ondan aytib olsa, ko'zlaridan ko'rinib turadi, masalan, naqshlarning. Musikantlarimiz qanchalik hissiyot bilan ash yuragini ba'migicha ular bir xalq so'ygan san'atkor bo'la olmaydi ekan. O'zini ba'migicha, yuragini ba'migicha. Atroflarini ko'rib men endi o'zimda hech qanday san'at bir hujayrasi bo'lmasmi, bizning san'atimiz, bizning qimmatli narslarimizning birsiga qadrlashimiz kerak ekan. Men shunday deb qaragandan keyin men o'zim shunday qilay deb o'yladim. Rost degandek oilamning menga qarab kayfiyati yaxshi bo'lsa yaxshi bo'ldiki, hatto qizim ba'zi vaqtlar deb qo'ydi, "Appa, seni konsert o'tkazgan kunlaringni seg'inyapman" debchi. Ta'sir qilgan gapda shu bola degan gapga emas, harakatga nima qildi deydi-ki, harakat qarab o'rgindi deb shu harakatimizni qilib, bu gaplaringizni tarbiyalanib olib bizim şu san'atning gapini shunday yaxshi qildingiz. Bu san'at ro'y o'ziqimiz deymiz. Badandagi nachar moddalar tozalag'uchimi deb qo'ydik ekan-ku. Shunlashqa men hamda yana shu Yaponning ko'rgan qilib deb Yaponning gapini deb bersam, Yaponda san'atchilarni alomat cho'ng biladi. Shunlashqa ba'zi albatta selishtirmanda bizning vatandagi san'at artistlarimiz, davlat artistlarimiz bor. Shunlashqa bizning hamda albatta yurtimiz, davlatimiz bo'lganda cho'qim bo'ladi deb o'ylayman. Sharoit hamini shu atrof sharoitga bog'lab qo'yamiz, ammo bizlar shu artistlarni cho'ng biladigan u mesela ekranga chiqish, mana bizning YouTuber bo'lib ishlayapmiz. Ekranga chiqish degan yurak ketadigan ravrus. Shu artistlarimiz shu naqsh etayotgan, usul o'ynayotgan, shu sahnaga chiqib ashuna qilish oson emas. Ham shunlashqa bizga singib ketgan ba'zi xurafiy nimalar bek kuchli ekan-ku. Shunlashqa shu san'atni desa, hammadan menimcha ko'pincha bek yaxshi ko'rib deb o'ylayman. San'at orqali biz jihnaslarimizni uqtira olamiz. Qayg'uni, xo'shallikni degandek. Shunlashqa san'atni men albatta alomat yaxshi ko'rgan inson rostga desam, shunlashqa muzika anglash, naqsh anglash, burungi naqshlarni anglash, teg'indim yashirib ketgandek his qilish degandek. Albatta tabiiy mingimiz shuningga shu yoshlik vaqtlarga qaytadigan degandek-ku. Haqiqatan bizning ro'y sog'lomligimizga nihoyat bir cho'ng foydaliga. Men shu YouTube yasab bir yildan oshdi, mana badanning ichidagi a'zolar butun so'zlab bo'ptiman. Bundan keyin Xudoyim bo'lsin shu ro'y sog'lomlik to'g'risida ko'proq so'zlay deb o'yladim. Hamda sizni mayada
söhbətləşək, özəmdiki təşəkkür etdim qapmaysınız. Anandan keyin hamda şu axırda şu hayatımızda her xil işlar buludu, amma yaxşı işlarni, burunqi ishlarni tagmayli deymiz, amma burunqi yaxshi ishlarni aslash alomat insilish-ku, hamda buni ham o'ylab bilamiz. Balalik vaqtki, yoshlik vaqtki savodashlarning orasidagi degandek. Bu hayotingizda o'ylasangizni kuladigan bir xil xushallik bir hikoyadan biron so'zlab beramiz. Sözüme turib kulib ketdingizmi? Ko'rganlarimizni bir kuldirib deyildibsiz, yaxshi, yaxshi. Men hamda butunlay aktiv energiya taqib kelyapman deyolmayman. Lekin taqatgan aktiv energiyam balkim pas qaraganda bizga jiqroq bo'lishi mumkin. Doim beshimdan o'tgan ishlarni, o'zim ko'rgan ishlarni atrofimdagi do'stlarimga, o'rtaga yerlarda so'zlab kuldirib boshqa qilaman. Bulardan birisini so'zlab beray, aslida bekchiq, birisini so'zlab beray. Biz shu Kanadaga ko'chman bo'lib chiqimiz deb shunga vaqtlarda hamda shu chiqadiganlar bilan tanishib qilamiz-ku, fikr almashtirib, "Voy, qachon chiqdingiz, siz qachon chiqdingiz" deb. Bizning qarmaydim bir bo'libdi-da. U ikkalamni o'xshash bir shirkatdan chiqmoqchi bo'lib, shu bir shirkatga yo'l mengayotgan vaqtimizda u bolaning ishlari menikidan sal boldirib bitib, mangadigan bo'lib qoldi-da. Buning bilan onun ketadigan vaqti keldi, xo'shlashdik, voy borgandan keyin endi unutib qolasizmi bizni? Telefon qilsam olasizmi deb men endi Kanadani kinolarda ko'rgandek, o'zimizni xiyol qilgandek, endi bir kattaga borsa bizdagilar bilan paranj telefon olammi deb g'am qilaman-da, shunda tapilab yo'lga soldik. Bir ikki haftadan keyin telefon keldi-da, telefondan olsam bola, voy hayajonlanib, u chog'dagi telefonlar ikkinchi qavatga karvatdan sakrab tushib oldigan tandik. Telefonlar oshiningga degan yugurib kelib olsam, bor ekan, voy mushtaq yaxshimisiz deb ovoz bir pas bir yerdan chiqdi, meniki nihoyat hayajon yuqori. U chog'da bir o'rgangan ingliz tilimizni birsi bilan mashq qilish yomon cho'ng bilatdi-ku, ko'ngilda barimiz bir yil so'zlayolmay yinib kelamiz odamning jiqligida. Endi shu sharoitga ega bo'ldi bu bola deb o'ylabman. Ikki haftadan keyin so'rabman-da, "Voy, tilingiz qanday bo'lib ketdi? Ingliz tilingiz?" O'sha butunlay ingliz tili so'zlayotgansiz desam, shu deganda avtobusga chiqqan vaqtida shofir haydaydi, menmi haydayman. Ondan keyin tushib ketadigan vaqtida baydaydi, menmi baydayman. Boshqa so'zlash fursati bo'lmadi deydi. Bir ichim og'rib ketdi. Boshqa yerga qilamamsizlar? Desam, yo'q deydi. Shuni bilan deb siz nimachi past ovozda gap qilasiz, men gapingizni anglayolmayapman desam, qo'shnilar bor. Deganda, aşı kichkinam bir paranglashishdan Kanadaga kelgandan keyingi bo'ldigan ishlar asosan ko'zim ko'randi-da, xiyolilikdan reallikka o'tdim edi qayerda. Berib sudek ingliz tili so'zlab ketmaydi ekanmiz, unda ko'rsatdim. Unda biz ko'pincha ashna o'ylaymiz-a degan. Dengiz bo'ylarida yotamaydi ekanmiz deb, kichkinam bir parangdan ham kulkilik kimga deb desam shu kuldi. Ham kulkilik bo'ldi, ham bir haqiqiy uchurdan xabar topdim-da. Andan keyin yana shu bola ketishning oldida bir qiziqishdan birini qildi-da. O'sha bizni yo'l serib ishlarimizni bajarayotgan akamizning oldiga boradi ekanda. U vaqtida yomon savollarni so'raymiz u akamizdan. Pulni tejab porxat bilan bosa qo'lamdi, poyezd bilan bosa qo'lamdi deganga o'xshash. Birisi berib, mush xat yozilgan Dipopning ustiga qarindosh bilan yozsam bo'lamdi, bilan yozsam bo'lamdi degan har xil qiziqarli savollarni so'raymiz-da. U bola berib shuni bilan so'rabdi, "Voy aka, mushtaq bir qozon evasam bo'lamdi, borgandan keyin tamoq etib yeydiganga" desa, "Eriqidek savollarning jiqligida u akamiz bizar bo'lib ketib, "Ukam, sen bo'zchi chaqqan tonodimmi birini elib ol." Gerçekten yaman ko'ngli berib, mening usta ko'ngli yerim bo'lib, meni zanglik qilgandek to'noy ilib ol deydi, qarang desa, "Oy, nim degini-do" deb keladigan kelmaydi. Kep bo'lganki qarsak, rost deganda bu yerda hamma birim bor, qozon akilishning hojati yo'q.
Bir jangalga çıkmağına tayyorluk kılgandek. Aşta hiyallanıp başlaq suallarını sorap keptikemiz. İsim güçlü geldi. Şunu Şu qiziqarli şu chet elga chiqgan vaqtlarda, şu ayni vaqtlardami alamatlar chet elga chiqib xuddi chet el jannatdek bilinib ketadi-da, ko'z oldimizda. bilip kinolardagidek deb o'ylab Kinolardek his qilib, mana Yapon chiqishining oldida degan uydagilar o Yaponniki darag'ida oltin tushmaydi ekan degan gaplarni degan. Ben böyle hakikaten bu chet elda yashayotganlarning hikoyalari alamat ko'p deb o'ylayman. Bugun şu anda shunday yaxshi suhbatlashdik. Bo'lsa ikkinchi qatim yana fursat bo'lsa yana hamda yana taklif qilishim mumkin ahvol qarab. Vaqt munosabati bilan bugun shunchalik so'zlasak, sizniki ham oilangizga baxtli, tininglarga salomatlik tilayman. Shunchalik bo'lsa bugun. Ahirda so'zingiz bormi qarindoshlarga? Bo'ladi, rahmatimni bildirib olay. Aldı bilan sizga rahmat. Qilgan ishimizning hech qanday bir natijasi bo'lmasin, shu ekranga chiqib, tashviq qilishga muvaffaq ko'rib, o'sha fursatni menga beribsiz. Nimalar bo'lmasin, ikkaydan taqdim etilganmiz bir yerda o'tirib, mundashqandek chaqchaq aralash paranjib o'tirib oldik. Qarindoshlarimizga ko'nglimdagi gaplarni qilib oldim. Rahmat. Yana bir fursat bersangiz, u vaqtgacha men texmi tirishay. Yaxshi yaxshi hikoyalarni yozib turamiz. Yaxshilarni qilib. Buldamsa, suhbatimiz mushunchalik bo'lsin. Xayr xo'sh. Rahmat, xayr xo'sh. Rahmat.